tuman hokimligida mana shu bahor faslida yog'ingarchilikni, sel toshqinlarini xavfini kamaytirish bo'yicha ishchi guruh tuzilgan. Ichki ishlar bo'limi, favqulodda vaziyatlar, ekologiya va hamkor tashkilotlar jalb etilgan. Ana shu maxsus texnika yordamida hozir qara tog' hududidan o'sha keladigan selning xavfini kamaytirish maqsadida texnikalar jalb qilingan, turbalar olinib, qazilib, suvni qochirish yo'llari amalga oshirilmoqda. 18 ta tumanda texnika hozir jalb qilingan. Har bir o'sha sel yo'llariga texnikalar qo'yilgan, shunga aloqador tashkilotlar joyida shug'ullanyapti. Oqtosh shahriga bo'ladigan o'sha bo'lishi mumkin yog'ingarchiligiga qarab bo'ladi bu suvni qochirish bo'yicha. Ishchi guruh tuzilgan, joyida ishlar amalga oshirilyapti. Preview.